Şükürlerde Oliy Majlis Senatı komitelerde Yuqori Palatanın navbatdagi yalpi majlisi kun tartibidan o'rin olgan masalalar dastlabki tarzda ko'rib chiqilmoqda. Tafsilotlar bilan muxbirlarimiz tanishtirishadi. Senatning yoshlar, madaniyat va sport masalalari qo'mitasi yig'ilishida 2022 yil uchun O'zbekiston Respublikasi davlat byudjeti to'g'risidagi qonun hamda O'zbekiston Respublikasi davlat byudjetining 2021 yil 9 oyidagi ijrosi muhokama qilindi. Ushbu masala yuzasidan Moliya vazirligi mas'ullari tomonidan yig'ilish ishtirokchilari uchun qisqa seminar tashkil etilib, davlat byudjeti bo'yicha savollarga atroflicha javob berildi. Qariyb 600 ming yaqin yoshlarimiz yoshlar daftariga kiritilgan bo'lsa, shuning 575 mingdan ziyodini bandligi ta'minlanyapti. Shu bilan birgalikda yana joylarda har bir tuman shahar hokimliklari huzurida tashkil etilgan yoshlar daftari jamg'armalari orqali o'sha hududdagi byudjetni ortirib bajarilgan qismini 15% aynan shu masalalarni hal etishga yo'naltiriladi. Shuningdek, yig'ilishda 2021 yilda Qoraqalpog'iston Respublikasi, viloyatlar va Toshkent shahrida yetim bolalar va ota-ona qaramog'idan mahrum bo'lgan bolalar uchun uy-joy xarid qilishning maqsadli parametrlari doirasida olib borilgan ishlar hududlar kesimida ko'rib chiqildi. Shuningdek, axborot siyosati va davlat organlarida ochiqlikni ta'minlash masalalari qo'mitasining ham majlisi bo'lib o'tdi. Jumladan, O'zbekiston Respublikasi davlat byudjetining 2021 yil 9 oyligidagi ijrosi to'g'risidagi axborot dastlabki tarzda muhokama qilindi. Shuningdek, ma'ruzachi axborotida 2022 yil uchun O'zbekiston Respublikasining davlat byudjeti to'g'risidagi qonun mazmun mohiyati haqida ham ma'lumot berdi. Unda ko'zda tutilgan ayrim yangiliklar, xususan soliq siyosati yo'nalishidagi o'zgarishlarga to'xtaldi. 2022 yildan boshlab soliq qonunchiligiga oid bir qator o'zgartirish va qo'shimchalar taklif qilinmoqda. Birinchi, foyda solig'i bo'yicha investitsiyaviy chegirma miqdori hamda amortizatsiya ajratmalari normalari o'rtacha 2 barobarga oshirilmoqda. Ikkinchisi, mol-mulk solig'i bo'yicha yuridik shaxslarning mol-mulkka solinadigan soliq stavkasi amalda 2%dan 1.5%ga pasaytirilmoqda. Shuningdek, soliq solish maqsadida 1 metr kvadrat ko'chmas mulk bino inshootlari obyekti uchun minimal qiymat joriy etilmoqda. Axborot yuzasidan berilgan savollarga Moliya vazirligi mutasaddilari javob berishdi. Senatorlar tomonidan davlat byudjeti ijrosi jarayonidagi yo'l qo'yilgan xato va kamchiliklar muhokama qilindi. Byudjet ijro intizomiga rioya qilinishi bo'yicha tavsiyalar berildi. Ko'rib chiqilgan masalalar yuzasidan qo'mitaning tegishli qarori qabul qilindi. Senatning Orolbo'yi mintaqasini rivojlantirish masalalari qo'mitasi majlisida dastlab 2022 yil uchun O'zbekiston Respublikasining davlat byudjeti to'g'risidagi qonun bo'yicha ma'lumot berildi. Majlis davomida Orolbo'yi mintaqasida tadbirkorlikni jadal rivojlantirish yuzasidan belgilangan chora-tadbirlarning ijrosi ustidan parlament nazoratini olib borish masalasi ko'rib chiqildi. Orolbo'yi mintaqasida tadbirkorlikni jadal rivojlantirishga oid qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi prezident farmoni asosida 2022-2026 yillarda Qoraqalpog'iston Respublikasi va Xorazm viloyatida amalga oshiriladigan chora-tadbirlarning ijrosi masalasi ham muhokamalar markazida bo'ldi. Senatorlar tomonidan inson a'zolari va to'qimalarining transplantatsiyasi to'g'risidagi qonun ham bugungi kun uchun muhim ahamiyatga ega ekanligi ta'kidlandi. Bugungi muhokamada inson organlari va to'qimalari transplantatsiyasi to'g'risida uzoq yillar davomida kutilgan qonun ham muhokama qilindi. Men shifokor sifatida shuni aytmoqchimanki, bu qonun juda nozik qonun, shuning uchun batafsil muhokama qilishga, tanqidiy ko'z bilan qarashga va u yerdagi barcha masalalarni aniq yechimlarini topib berish kerak va bu qonunni ijrosida butun nafaqat tibbiyot xodimlari, jamiyatning ishtiroki juda zarur. Sud huquq masalalari va korrupsiyaga qarshi kurashish qo'mitasining majlisida ham yuqori palataning navbatdagi yalpi majlisida ko'rilishi rejalashtirilgan bir qator muhim masalalar muhokama qilindi. Yig'ilish davomida davlatimiz rahbarining O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasi qabul qilinganligining 29 yillik munosabati bilan O'zbekiston xalqiga yo'llagan bayram tabrigida belgilangan dolzarb masalalar yuzasidan qo'mita oldida turgan muhim vazifalar ham muhokama qilindi. Qayd etilishicha, inson huquqlarini himoya qilishda muhim o'rin tutadigan sud tizimida tub islohotlar amalga oshirilmoqda. Jumladan, nazorat instansiyasi bekor qilinib, fuqarolar va advokatlarning shikoyatlari ham xuddi prokuror partiyasi kabi to'g'ridan-to'g'ri ko'riladigan tartib o'rnatildi. Shu bilan birga advokatlarning vakolatlari kengaytirilmoqda. Majlisda ma'muriy islohotlar dasturini amalga oshirish jarayonida jinoyat hamda korrupsiyaga qarshi kurashish sohasidagi qonunchilik asoslarini qayta ko'rib chiqish hamda hududlarni rivojlantirishda mahalliy kengashlar rolini oshirishga ko'maklashishda qo'mita a'zolarining faol ishtirok etishlari belgilandi.
Shuningdek, majlisda senatorlar tomonidan 2022-yil davlat byudjeti to'g'risidagi qonun muhokama qilindi. Qo'mita majlisida sud hujjatlari va boshqa organlar hujjatlarining ijro etilishi holati yuzasidan Bosh prokuratura huzuridagi majburiy ijro byurosiga yuborilgan parlament so'rovi natijalari, Bandlik va mehnat munosabatlari vazirligi bilan birgalikda ishsiz aliment to'lovchilar bandligini ta'minlash borasida elektron platforma tizimini yaratish, aliment qarzlarini to'lamagan qarzdorlar bilan bog'liq ijro hujjatlarini respublika miqyosida doimiy tahlil qilib borish, tegishli choralar ko'rish masalalari ham atroflicha ko'rib chiqildi.